Assalomu alaykum hurmatli insonlar, sizlar Crypto Uz sahifasidasizlar. Agar sizlar bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsangizlar, biz bu sahifamizda moliya bozorlari, kriptovalyuta va markazlashmagan to'lov tizimlari haqidagi bilim va ko'nikmalarimizni oshirib boramiz. Agar sizlar kriptovalyuta va moliya bozorlariga va investitsiya sarmoyaga qiziqadigan bo'lsangizlar, bizga qo'shilinglar. Biz bilan bilim va ko'nikmalarni oshirib boringlar. Bo'lmasa bugungi videomizni boshladik. Bugungi videomizda o'sha bundan oldingi videomizda ko'rsatgandik, Stepn loyihasida 13 ta Solana'ga krossovka sotib olgandik va keyingi videolarimizda buni effektivnosti qanaqa ishlasa bo'ladi, necha pul topsa bo'ladi bir kunda, energiyalarga, boshqa narsalarni ko'rsatib borish yetib o'tgandi. Agar sizlar bu videomizni ko'rmagan bo'lsangiz, YouTube bilan tepasida chiqadi. Albatta ko'rib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Bugungi videomizda o'sha GST tokenlarini ishlab topish, ya'ni o'sha krossovkamizga maksimum darajada qancha pul topsa bo'ladi, o'shani ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana bugungi GST tokenni ko'rasizlar, 621 sent tashkil qilyapti. Endi bo'lmasa sizlar bilan hozir bizda energiyamiz pasti 1.5 ta energiyamiz bor ekan. Har 3 soatda 0.25 energiya qo'shib berishi davom etadi. Bizda 1.5 ta energiyamizga hozir maksimum qancha ishlasak bo'ladi, buni sizlar bilan ko'ramiz. Ketdi bo'lmasa. Mana GST'ni ko'ramiz hozir qancha yursa ishlab topsak bo'ladi. Hozir pakka 2 ta energiyadan 1.5 ta energiyamiz bor ekan. Mana hozir bizda GST 868 ta GST'miz bor. Hozir mana 1.5 taga nechta GST tokenni ishlab topsak bo'ladi, ko'ramiz. Bo'lmasa boshladik. Davay. Mana hozir bosh sanayapti. Mana boshladik mana. Ketdi mana. Mana ko'ryapsizlar. Skorosda yurishimiz kerak. 1dan 6 gacha skorosda yurishimiz kerak kilometr soatiga. Yurganimizga qarab bizga GST tokenlarini beradi. Mana hozir natijalarini ko'rsatish boshlaydi. Hozir betda o'zi ishlayotganimizda 807 ta GST beryapti. 2 ta energiyaga hozir 1.5 ta energiyamiz bor. Hozir taxminan 6 tadan oshiqroq GST token berish kerak 1.5 ta energiyaga. Mana hozir yurib boshqa narsa qilamiz. Mana yuryapmiz. Skorosimiz mana 4 6 3 mana shunaqa skoros bo'lgan. Endi bu krossovkamiz Walker krossovkasi mana ko'rasizlar 1dan 6 gacha skorosda yurish kerak. Bunaqa qiynamaymiz. Ano jogger yoki runnerlar endi skoroslari ularni katta. O'shaning uchun biz Walker krossovkamizni olganmiz. O'zimizni qiynamaslik maqsadida. Sekin skors qanaqa 4 km soat tipi xuddi ko'chada yurganingiz, sayrga chiqqanda yurganingizda yuradigan bo'lsangiz, xuddi shunaqa skorsda yuriladi. Endi bu mana ko'rasizlar, qo'shilyapti. Mana ko'rasizlar, beryapti mana GST tokendan beryapti. Mana +07.08 berdi. Mana hali energiyamiz tugagani yo'q. Mana 0.13 energiya bor. Hali yana beradi, berishda davom etadi. Mana bu energiyani sarflashimiz uchun GT 1 5 6 minut yurishimiz kerak taxminan. Atak 2 ta energiyani ketkazish uchun 10 minut, 12 minut +-minus 1-2 minut bilan tugatiladi. Atak unaqa vohma joyi yo'q. Pakka shu bugungi kunda GST kursi adashmasam 6.3 bugun. Именно bugungi kun bilan 5-chi Manchester bilan 6.3 kursi kuniga bizga 807 ta GST beryapti. Endi GST'larni misol uchun reski konvertatsiya boshqa narsa qilish uchun hozir ularni ham ko'rsatib beramiz. 10 ta GST kerak bo'lar ekan kashlovga chiqarish uchun. Ularni ham hozir pohoddeli bu narsalarni ham ko'rsatamiz. Keyin 1.5 ta energiyaga, общий 2 ta energiyaga o'sha kalkulyatsiyasini qilib, nechta GST tokenlar bir kunda topsa bo'ladi va uni kursda konvertatsiya qilib, ya'ni swap qilganimizda necha pul bo'lishini ko'ramiz. Yuryapmiz. Hozir mana 3 6 4 km pasti yurilyapti. Energiyamiz hali bor. Mana hali bittadan ham tugagani yo'q. Ko'rasizlar.
telefonni videoga bunday olmoqchi edik, qarasak sal quyoshroq ekan, o'shaning uchun telefonni o'zidan oladigan qilib qo'ydik. İşte bu quyoshni ko'rinmayapti-da. Kameraga bunday olinadigan bo'lsa. Mana to'kin qo'shilyapti mana. Yurgan sari. 4 km 3.7. Mana shunaqa qilib yuriladi. Endi bu yerda bunaqa fumaga boshqa narsaga qilish niyatimiz yo'q. Просто o'sha Stepan loyihasida nech pul topsa bo'ladi. Hozir menda bu proyekt hype'da o'zini maksimum narxlarida o'shaning uchun hozir Stepan loyihasida ishlayotgan bu kim bo'ladigan bo'lsa, bu narxlar juda buyuk edi. Bizning nazrimizda reski bu kriptovalyutalarni ushlab qodil qilib bo'lmaydi. O'shaning uchun reski o'sha kungi narx bo'yicha shap etib swap qilib tashlaymiz 100 DC'ga. Hozir uni ham ko'rsatib beramiz. Mana ko'ryapsizlar, energiya ketayotganini 0.9 ga tushdi. 1.5 edi boshlashimizdan oldin. Mana bizda jestni qo'shilyapti. Mana chap tarafga ko'rsanglar bo'ladi qo'shilyotganini. Mana saruvda chiqib qo'shilyapti mana. Yurganimiz sari. Mana energiyamiz ham tugayotganini ko'ryapsizlar. Shunaqa qilib JST tokenlarini topamiz. Yani yürüyüş tugatdi. Mana bizga 548 ta JST token bo'ldi, obshi bo'ldi. Hozir men nechta yurganimizga ko'rsataman, nechta ishlaganimizga. Mana distansiyamizni ko'rsatdi. Mana bunaqa mana shu distansiyada yurganimizni ko'rsatdi. Mana bizga mana shu yurgan 1.5 ta 1.6 ta mana yozib ko'rsatdi. 1.6 taga plus 08 608 JST tokenini beryapti. Bu degani endi 2 ta energiyaga pasti 807 9 tagacha JST tokenlarini berardi 2 ta energiyagacha. Endi sizlar bilan transfer anaqa spendingdan walletga anaqa qilish ko'rsataman. Transferni bosamiz mana. O'tkazamiz. JST'larni o'tkazib tashlaymiz hammasini. Konfirm. Endi mana tekshirib ko'ramiz. Walletga kiramiz. Mana hali kelgani yo'q JST'lar. Reski kelmaydi bu. Ozgina vaqt oladi. Vaqt olgandan keyin. Mana hozir endi tekshirib ko'ramiz. Hali kelgani yo'q. Mana keldi JST'lar. Endi buni bugun kurs bo'yicha 100 DC ga o'tkazamiz. Maksimum hammasini o'tkazamiz. Mana maksimum ko'rsatdi. Mana 95 dollar bo'yapti. Bu endi bizda oldin JST'lar ham bor edi, o'shaning uchun sal ko'proq bo'yapti. Mana bosamiz, trade bosadigan bo'lsa, confirm bosadigan bo'lsa. Bo'ldi, shunaqa hozir kelib tushganini ko'rsataman sizlarga 100 DC ni. Bo'ldi, pul kelib tushdi mana, bizga pul kelib tushdi mana 467 dollar 100 DC bo'ldi kashlogimizda. Mana endi sizlar bilan nech pul topganimizni kalkulyatorga ko'ramiz, mana kalkulyator ochamiz. Mana misol uchun 608 ta 1.5 ta energiyaga JST topdi. JST ning kursi misol uchun biz hozir sal tushib qoldi. Biz 602 dan almashtirdik. Shunaqa qiladigan bo'lsa, mana ko'rasizlar, 1.5 ta energiyaga 42 dollar pul ishlasa bo'yapti. Bu endi bu energiyani har 3 soatda 0.25 to'rdan bir qismini beradi. Ya'ni 24 soat ichida misol uchun 6 soatda yarimta beradi. Misol uchun har 3 soatda 0.25 dan energiya qo'shilib boriladi. Shunaqa qilib uje o'zingizlar hisob-kitobini qo'ysangiz bo'ladi. Bugungi videoyimiz mana shulardan iborat edi. Agar sizlarga videoyimiz yoqqan bo'lsa va foydali bo'lgan bo'lsa, konechni like bosishni esdan chiqarmanglar, o'rtog'ingizga do'stlik yuborishni ham esdan chiqarmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.